Ассаламу алейкум, эфирда Ташкент 24 информацион дастуры. Дастлаб хабарлар хақида қысқача. Ҳудудларда халық депутатлар махалли кенгашларнинг сессиялари ўтказилмоқда. Пойтахтимизда республика тармоқлар аро саноат ярмаркаси давом этмоқда. Маънавий маърифий соҳада энг намунали туман ва шаҳар ҳамда энг намунали вазирлик ва идора танлови ғолиблари тақдирланди. Маҳаллада дуду гап лойиҳаси асосидаги маънавий маърифий тадбирлар. Республика миқёсида давом этаётган ёнғин хавфсизлиги ойлиги. Шуningdek, yurtimizdagi koronavirus bilan bog'liq ma'lumotlar bilan tanishishingiz mumkin. Hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish yuzasidan 2021-yilda amalga oshirilgan ishlar yakunlari hamda 2022-yilgi vazifalar to'g'risida hokimlarning murojaatlari bo'yicha xalq deputatlari Begobod shahar kengashining sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda shahar hokimi Zafar Fayzullayev hududni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish yuzasidan 2021-yil yakunlari va 2022-yilga mo'ljallangan istiqbolli vazifalar bo'yicha deputatlar va fuqarolarga murojaat qildi. Bugun sizlar bilan birgalikda belgilab olingan vazifalarni ijro natijasida va kelgusi yilgi ustuvor yo'nalishlar va vazifalarni belgilab olishimiz kerak. Hamma mutasaddi rahbarlar bir haqiqatni tushunishi kerakki, islohotlarning amaliy natijadorligini oshirish, joylarda yangi tashabbuslarni ilgari surishda aholining yanada faolroq, yanada tashabbuskorlik bo'lishi biz uchun juda ham muhimdir. Kambag'allikni hukumat tomonidan belgilangan ijtimoiy moddiy yordam hisobiga qisqartirib bo'lmasligini hammamiz tushunamiz. Bu hali bir martali yordamlar, moddiy yordamlar, bu qanaqadir vaqtinchalik choralardir. Eng asosiysi bu yo'nalishda bu tadbirkorlikni rivojlantirib, har bir oila tadbirkor doirasida, dastur doirasida, har bir oilani, har bir ishsizni mana shu tadbirkorlikka chorlab, tadbirkorlikka o'rgatib, yo'lga qo'yishimiz mana shu katta natijalarni berishini tushunib yetyapmiz. Qayd etilganidek, Begobod shahrida sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi yanvar-noyabr oylarida 8.1 trillion so'mni tashkil etib, o'tgan yilga nisbatan 109%ga o'sishi ta'minlangan. Shundan hududiy sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmi joriy yil 11 oylikda 643 milliard so'mni tashkil etdi. Aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida jami 2876ta oilaga 2.3 milliard so'm miqdorida moddiy yordam ko'rsatilgan. Aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida 1913 kam ta'minlangan oilalarga 1 milliard 854 million so'm. Saxovat ko'mak harakati doirasida 963ta ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga 447 million so'm. Shuningdek, joriy yildagi eng savobli ishlarimiz 5.6 milliard so'm mablag' hisobiga shaharning metallurg MFE hududida bo'sh turgan 3 qavatli binoni 60ta xonadonga moslashtirib to'liq rekonstruksiya qilindi hamda shahardagi nogironligi bor hamda yillar davomida uy joyga muhtoj bo'lgan boshpanasiz 60ta oilaga ajratib berildi. Sessiyada hokim deputatlarni qiziqtirgan savollarga javob berdi. Jumladan, bugungi kunda aholini hayotini yaxshilash uchun dolzarb bo'lib turgan mahalliy byudjet mablag'laridan maqsadli va oqilona foydalanishda jamoatchilik nazoratini yo'lga qo'yish, yangi ish o'rinlari yaratish, kambag'allikni qisqartirish, kreditlar ajratish va arzon turar joylar qurilishi hamda atrof muhitni muhofaza qilish bilan bog'liq ko'plab masalalar keng muhokama etildi. Respublika ma'naviyat ma'rifat markazida ma'naviy ma'rifiy sohadagi eng namunali tuman va shahar hamda eng namunali vazirlik va idora tanlovi g'oliblarini tantanali taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Eng namunali tuman va shahar tanloviga Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari tavsiyasiga ko'ra ma'naviy ma'rifiy ishlarni tizimli yo'lga qo'ygan. Bu borada yuqori samaradorlikka erishgan hamda hududda ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlagan 14ta tuman va shahardan eng namunali vazirlik va idora tanloviga esa 20ta vazirlik va idoradan arizalar qabul qilindi. Tanlovda g'oliblikka da'vogarlarning faoliyati Prezident administratsiyasi, Vazirlar Mahkamasi hamda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi mas'ul xodimlaridan iborat ishchi guruhlar tomonidan o'rganilib, nizomda belgilangan mezonlar asosida baholandi. O'zim 50 yil ma'naviyatchi, targ'ibotchi bo'lganligim uchun bu bir yangilik, bu yangilik va yangilik bilan bir qatorda ma'naviy rag'batlantirish
Неге ман манави дейапман, агар инсан манави жихаттан илимли, билимли, ва уз ватаныге, уз айласыге, уз мутахасслесыге садоқатли болса, джамиятты, давлатты, сиосатты рағбатлантырып берады. Ман олеман ки бүгінгі рағбатлантырыш хақиқи, манави, марифи ва тарихи сана болды. O'rganishlar natijasiga ko'ra eng namunali tuman va shahar yo'nalishida Qoraqalpog'iston Respublikasi 52 tumani hamda Farg'ona viloyatining Buvayda tumani 75.6 ball bilan birinchi o'rin. Eng namunali vazirlik va idora yo'nalishida esa Mudofaa vazirligi 96.9 ball bilan birinchi o'rinni egalladi. Tanlovning mutlaq g'oliblariga prezident sovg'asi, Damas avtomobili va 15 million so'mlik kitoblar to'plami taqdim etildi. Shuningdek, sovrindorlar ham pul mukofoti va kitoblar to'plami bilan taqdirlandi. Muhtaram prezidentimiz, agar jamiyat hayotining tanasi iqtisodiyot bo'lsa, uning joni va ruhi ma'naviyatdir degan bir so'zga urg'u berdilar-ki, va biz ma'naviyatchilar uchun juda katta bir boshimizda ma'naviyat quyosh porladi. Sababi videoselektorda belgilangan vazifalardan kelib chiqib, tuman bo'linmalarining moddiy texnika bazalari shakllandi, rivojlandi. Ularga mana agar 200 ming aholidan ko'p bo'lsa, ikkita shtat, bo'lmasa bitta shtat berildi. Eng asosiysi ijodiy madaniy masalalar bo'yicha targ'ibotchilar lavozimlari joriy qilindi. 50 tumani faxrli birinchi o'ringa sazovor bo'libmiz va prezidentimizning eng katta sovg'asi Damas avtomobiliga ega bo'ldik. To'g'risini aytish kerak, mana targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshirishimizda bizda mana 330 kilometrdagi olis joylarga biz endi hech qiynalmasdan targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshiramiz. Chunki mana san'atkorlar, xalq artistlari, targ'ibotchilar, ma'rifat jamiyati a'zolarini umumayotganda xalqimizning ma'naviyatini, ruhiyatini ko'tarishga endi biz astoydil harakat qilishga bizga asos bor. Chunki bizda mana Damas avtomobili bilan birgalikda xalqimizning bu bizga berilgan ishonch, bizga berilgan mana shu e'tibor, bizga ko'rsatilgan e'tirofdan muhtaram prezidentimizga katta rahmat aytamiz va butun hayotimizni, butun hayotimizni, umrimizni ma'naviy ma'rifiy ishlar sohasiga safarbar qilishga biz tayyormiz. Taqdirlash marosimi xalqimiz suygan san'atkorlar, estrada xonandalarining go'zal kuy-qo'shiqlariga ulanib ketdi. Poytaxtimizda O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligi, Toshkent shahar hokimligi hamda elektron kooperatsiya portali markazi hamkorligida tashkil etilgan Respublika tarmoqlar aro sanoat yarmarkasi davom etmoqda. Biz ko'rib turgan mana bu bolalar uchun o'yin attraksioni O'zbekistonda ishlab chiqarilmoqda. Birgina shu ishlab chiqarilgan mahsulot boshqa xususiy tadbirkorlarning ham ishini osonlashtiradi. Ular uchun kerakli jihozga aylanadi. Bolalarning maroq bilan o'ynashi uchun xavfsiz hisoblangan ushbu maydoncha o'z Expo Markaz ko'rgazmalar majmuasida o'tayotgan Respublika tarmoqlar aro sanoat yarmarkasidan o'rin olgan. Korxonamizda 2012-yildan faoliyat yuritadi. Bu turdagi bolalar o'yingohlarini O'zbekistonda birinchilar qatorida ishlab chiqarish yo'liga qo'ydik. Uch xil yo'nalishdagi mahsulotlarimizni olib chiqqanmiz. Biz o'zimiz plastmas mahsulotlar ishlab chiqaramiz. Uch xil yo'nalishli, bular sanoat va xo'jalik mahsulotlari va qurilish sohasidagi mahsulotlar. Yana bolalar o'yingohlari bilan qatnashamiz ko'rgazmada. Mana bu mahsulotimizni biz karantin boshlanishidan oldin yo'lga qo'ydik. Karantin bo'lishiga qaramasdan turli xil bog'chalardan yoki davlat tashkilotlaridan, yangi qurilishlardan talablar ancha yuqori. Hozirgi kunda o'zimizga qo'shni bo'lgan Qozog'iston va Tojikiston davlatlari bilan eksport yo'lga qo'yganmiz. Ko'rgazmada sanoatning turli tarmoqlari, avtomobillarga qo'shimcha qismlar, to'qimachilik vositalari, qishloq xo'jaligi uchun innovatsion ishlanmalar, dori vositalari kabi mahsulotlar o'rin olmoqda. Ko'rgazmaning ikkinchi kuni sarhisobiga ko'ra 3185 ta korxona qatnashayotgan bo'lib, ular o'zlarining 5100 dan ortiq turdagi mahsulotlarini taqdim qilmoqda. Yarmarkada xususiy sektor bilan birga ixtisoslashgan davlat muassasalari tomonidan joriy qilingan ilmiy ishlanmalarning amaliy namunalari ham namoyish qilinmoqda. Laboratoriyamiz tomonidan qon zardobi, plazmasi, shilliq qavat yoki mazoklardan ajratib olinadigan DNK, RNKni ajratib olish uchun to'plab ishlab chiqarilgan. U klinik diagnostikada ishlatiladi, 50 tadan 100 tagacha namunani aniqlash uchun mo'ljallangan. Hozirda eng aktual muammolarimiz hisoblangan COVID RNKsini ajratib olish uchun birinchi bosqich hisoblanadi. Oldin DNK, RNK ajratib olinadi. Keyin
keyin PZR jarayoniga yo'lga qo'yiladi. Covid-dan tashqari gepatit B, C viruslarini aniqlash uchun ham to'plamlarni ishlab chiqaryapmiz. Yarmarkaning o'tkazilishidan maqsad sanoatda kooperatsiya aloqalarini rivojlantirish hamda mahalliy ishlab chiqaruvchi korxonalar, jumladan kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlari tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulot turlarini o'rganish, kelgusida sanoat kooperatsiyalarini yo'lga qo'yish va shakllantirishdan iborat. Eslatib o'tamiz, ko'rgazma 18 dekabrga qadar davom etadi. Mahallada Dudu Gap loyihasi doirasida poytaxtimizda tashkil qilinayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, konsert dasturlari aholiga ma'naviy ozuqa, hordiq chiqarish imkonini bermoqda. Yakkasaroy tumanida o'tkazilgan ko'ngilochar konsert dasturi ham yig'ilgan katta-yu kichikka olam-olam zavq ulashdi. Yakkasaroy tumanidagi 25-chi ixtisoslashgan maktabda tashkil etilgan mazkur ko'ngilochar tadbir o'quvchilar, ularning ota-onalari, qolaversa ustozlarga ham birdek quvonch ulashdi. Madaniyat vazirligi hamda Yakkasaroy tuman hokimligi hamkorligida tashkil etilgan dasturga O'zbekiston davlat konservatoriyasidan kelgan bir guruh yosh iste'dodli xonandalar tomonidan kuylangan qo'shiqlar ko'tarinki ruh bag'ishladi. Bizam O'zbekiston davlat konservatoriyasi xodimlari, professor o'qituvchilari, talabalari, iste'dodli yoshlar hammamiz shu konsertlarda bir aholimizni kayfiyatini ko'tarish uchun, ularga yaxshi kayfiyat bo'lishi uchun hamma ko'plab tumanlarda, poytaxtimizning deyarli barcha tumanlarida o'zi konsert dasturlarida faol ishtirok etib kelmoqdamiz. Bu konsertlarga kelamiz har kuni deyarli, ko'ramiz. Bu yerda yoshlar 7 yoshdan 70 yoshgacha deyarli mahalladan chiqqan katta onaxonlarimiz, otaxonlarimiz, maktablardagi maktab o'quvchilari hammalari chiqishadi, mazza qilib bir ma'naviy bir hordiq olib dam olishadi. Shu qo'shiqlarimiz bo'yanda davraga chiqib o'ynab bir xursand kayfiyatni ko'rib, ular yuzlaridagi tabassumni ko'rib biz ham xursand bo'lamiz. Demak, bu bir qanaqadir to'g'ri yo'l, bu loyiha to'g'ri rejalashtirilganligidan biz ham bir kuch olib, ishtiyoq olib ularga qarab biz ham davomiy yana har bir tumanlarda, mahalla fuqarolar yig'inlarida bu konsertlarda faol ishtirok etib kelmoqdamiz. Mahallada Dudu Gap loyihasi doirasida tashkil qilinayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar insonlarga yaxshi kayfiyat bag'ishlabgina qolmay, ularni hamjihatlik, birdamlik sari undamoqda. Buni ularning yuz ko'zidagi quvonchdan ham yaqqol ko'rishimiz mumkin. Yurtboshimiz tomonidan ilgari surilayotgan mana shu mahallada Dudu Gap tadbirlari yangi yil arafasida barchamizni, barcha yurtdoshlarimizni, bolajonlarimizni ko'ngilda quvonch uyg'otmoqda. Bayram juda yaxshi tashkillashtirildi. Hamma xursand. Katta rahmat bayram tashkilotchilariga. Yurtboshimizning ta'biri bilan aytganda, barcha ishlarimiz tub zamirida, xalqimizni rozi qilish maqsadi mujassam. Mahallada Dudu Gap loyihasi doirasida aholi uchun tashkil qilinayotgan ko'ngilochar dasturlar ularni xursand qilishga, ma'naviy ozuqa berishga, kayfiyatlarni ko'tarishga xizmat qilmoqda. Eslatib o'tamiz, shunday konsert dasturlari, ko'ngilochar tadbirlar poytaxtimizning barcha tumanlarida o'tkazilmoqda. Dasturimiz davom etadi. Ayni kunlarda respublikamiz miqyosida yong'in xavfsizligi oyligi davom etmoqda. Oylik doirasida Toshkent viloyatining shahar va tumanlarida ham profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Sodir bo'lgan yong'inni bartaraf etishdan uni oldini olish afzal. Joriy yilning 11 oy davomida Toshkent viloyati hududida 1103 marotaba yong'in sodir bo'ldi. Tahlillarga ko'ra 781 ta yong'in aholi yashash uylarida sodir bo'lganligi aniqlandi. Kelib chiqish sabablariga keladigan bo'lsak, asosiy ko'rsatkich, ya'ni 373 ta yong'in elektr energiyasidan hamda elektr tokida ishlaydigan uskunalardan foydalanishda belgilangan talablarga rioya etilmaganligi sababli qayd etilgan. Bundan tashqari 336 tasi ochiq alangadan noto'g'ri foydalanganligi, 127 tasi isitish pechlarining nosozligi, 121 tasi bolalarning olov bilan o'ynash oqibatida sodir bo'lganligi aniqlandi. Bu kabi salbiy holatlarni oldini olish maqsadida Toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan profilaktik tadbirlar tashkil etilmoqda. Bu galgi tadbir viloyatning Oqqo'rg'on tumanida bo'lib o'tdi. Tuzilgan ishchi guruh vakillariga aniq vazifalar belgilab berildi. Ishchi guruhlar uyma-uy yurgan holda xonadon egalariga is gazdan zaharlanib qolishdan saqlanish, yong'in xavfsizligi qoidalariga qat'iy rioya qilish va uning uchun nimalarga ko'proq e'tibor qaratish lozimligi tushuntirildi. Tumanning Hosildor mahallasi haydovchilar ko'chasidagi xonadonlarning biriga kirilganda xonadon egalari nostandart xavfsizlik talablariga umuman javob bermaydigan qo'l bola usulda yasalgan avtomatik tizimi mavjud bo'lmagan mana bu isitish jihozidan foydalanib kelayotganligi
ma'lum bo'ldi. Mutaxassislar tomonidan isitish pechi olib tashlanib, tamg'alash yo'li bilan taqiq qo'yildi. Shu bilan birga xonadon egasiga xavfsizlikni targ'ib qiluvchi eslatma berilib, tushuntirish ishlari olib borildi. Tadbir davomida olib borilgan profilaktik ishlar jarayonida Tomaris ko'chasidagi xonadonlarning birida ham yana shunday turdagi nostandart xavfsizlik talablariga javob bermaydigan qo'lbola usulda yasalgan isitish pechidan foydalanilayotgan holatga duch kelindi. Bu mazalda ham mutaxassislar mazkur isitish pechidan foydalanish taqiqlanib, xonadon sohibiga tushunchalar berdilar. Ishchi guruh vakillari aholi bilan suhbat chog'ida bu kabi tadbirlar faqatgina fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash yo'lida amalga oshirilayotganligi tushuntirib, insonlarning is gazidan zaharlanish holatlari aynan shu turdagi isitish pechlaridan foydalanish natijasida yuzaga kelayotganligi ta'kidlashdi. Yangi qurilayotgan obyektlardan ham quruvchilar tomonidan yong'in hamda texnika xavfsizligi qoidalariga rioya etilmasligi sababli yong'inlar yoki boshqa turdagi ko'ngilsiz holatlar sodir bo'lishi shu bois qurilish obyektlarida ham tushuntirish ishlari olib borilmoqda. E'tiboringizni mamlakatimizdagi koronavirus bilan bog'liq vaziyatga qaratamiz. Kecha yurtimizda 209 nafar kishida koronavirus infeksiyasi aniqlandi. Kasallanganlarning 54 nafari Toshkent viloyatida, 60 nafari Toshkent shahrida aniqlangan. 3 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallik sabab hayotdan ko'z yumganlar soni 1445 nafarga yetdi. 14 dekabr holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 196303 nafarni, kasallikdan sog'ayganlar esa 193125 nafarni tashkil etmoqda. Sog'ayish ko'rsatkichi 98% ni ko'rsatmoqda. Kecha Toshkent viloyatida 48 nafar va Toshkent shahrida 140 nafar bemor tuzalgan. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi ma'lumotlar edi. Bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatishingiz mumkin. Dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.